Peritonit. Birlamchi va ikkilamchi peritonitlar. Peritonit asoratlari. Peritonit bu visceral va parietal qorin pardalarini yallig'lanishi bo'lib, organizmda kasallikning og'ir umumiy simptomatikasi bilan kechadi. Statistika. Peritonit asosan qorin bo'shlig'i a'zolari o'tkir xirurgik kasalliklar asorati sifatida namoyon bo'ladi va 20-25% bemorlarda uchraydi. Qorin bo'shlig'i o'tkir xirurgik kasalliklar ichida 67-70% bemor peritonitdan o'ladi. Hozirgi kungacha peritonit o'tkir appendit yara kasalligi va uni tekshirishi hisobiga asosiy sabab hisoblanadi. Klassifikatsiyasi kelib chiqishiga ko'ra birlamchi va ikkilamchi kasallik bosqichiga qarab, xo'p, reaktiv faza, toksik faza va terminal fazalar farq qiladi. Endi eksudat xarakteriga ko'ra siroz, yiringli, axlatli bo'lishi mumkin. Xo'p, etiologiyasiga ko'ra aseptik va infeksion bo'ladi. Kirish yo'llari bo'yicha septik bo'lishi mumkin. Peritonit epidemiologiyasi. Birlamchi peritonit 1%, ikkilamchi peritonit esa 99% holatda uchraydi. Ayollarda 43%, erkaklarda 57% uchraydi. Xo'p, demak, peritonit bu yoshga bog'liq holda ham uchraydi. Patogenezi. Xo'p, mikrob va ularning toksinlari va ularning parchalanish natijasida hosil bo'lgan moddalar, bular qon va limfaga o'tadi va bu orqali o'sha ular proteinlik xususiyatga ega bo'lib, bular qon tomirlarini kengaytiruvchi o'sha gistamin va gistaminsimon moddalarini ishlab chiqaradi, ajralishini oshirib beradi. Natijada qon tomirlar o'tkazuvchanligi ortib, oqsillar o'ta boshlaydi va so'ng birga o'tadi. Peritonit doimiy belgilari: qorinda og'liq, og'riq, palpatsiyada og'riqli bo'lishi, shutkun Buhlenberg simptomi musbat bo'ladi. Qorin oldi devori tarang bo'ladi, o'sha til quruq va oq qarashli bo'ladi. Gippokrat yuzi, ko'ngil aynishi, qayt qilish kabi chanqash kabi belgilar kuzatiladi. Likositut ECT kabi belgilar ham kuzatiladi. ECT bunda oshadi. Xo'p, diagnostikasi bemor shu shikoyatiga qarab, kasallik va hayot anamneziga qarab, obyektiv ko'riklarga qarab tekshiramiz. Instrumental tekshiruvlar bu ultratovush tekshiruvi, qorin bo'shlig'i absorbik intragramiz va o'sha kateter qo'yish usuli diagnostik laparoskopiya bo'ladi. Xo'p, mana rentgenda o'sha peritonit ko'rinishi. Bunda o'sha Klober kosachalari ko'ringan. O'ng tomonda. Xo'p, mana rentgenda bu ham ko'rinishi, buni o'sha, ya'ni o'sha Klober kosachalarini ko'ringan, kengaygan ichak ichakda gaz va suyuqlikni to'planishini ko'rishimiz mumkin. Xo'p, demak, diagnostika laparotomiya, laparoskopiya qilib aniqlanadi bunda.